Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men To'diq Uz01. Bugun sizlar bilan PvPda maza qilib PvP qilamiz. Bo'lmasa ketdi. Qani davay ilo misdagilar jonga tegib ketadi bir xil paytda narsalarni tashlab olaydi. Mana aka, ana aka, onang bo'ldi. Va biz PvP qilishni boshlaymiz do'stlar. Yana shishani ham qolib ketibdi. Ketdi bo'lmasa bir shu yerda mislarni ko'ramiz. Bizning ustimizdan takishtirib tashlaydi shular bor-ku. Mana u ismi Itachi izisini o'ldirib tashlash kerak bila. Yoqmay mana Iso shu bilan nem o'ldirish kerak. Hech qaysi cho'qmay yotibdi odamga borku. Ila mischilar ham kuzatib o'tiribdi. Mana katta ikkita mischi. Davay bo'lsa biz ham shu yerda kutib o'tiramiz. Kimdir chiqami, chiqmaydimi? Mana ko'rasizlarmi, qilichli ham taki mischi bo'lib ketgan. Shu yerda kuzatib, yo trapka qildi, trapka, trapka, trapka. Yo, keldi, kel, kel, kel. Ur. Shu turibdi, hozir ustidan sakrab ursa kerak u shuni. Qani, ila tim omazi kiyimda odam chiqishirish kerak. Qura pash nizrayt bilan ushuyapti. Men sal unchalik PvP qilish bilmayman do'stlar. FPS necha? 16 FPS bu juda ham kam do'stlar, juda ham qotyapti. Yangi telefon olmasam bo'lmaydi. Sal shu yerda kutib o'tiramiz. Ila izimizda shu tashinib o'tiribdi. Meschilar yo'q. Ketdik. Shu joylarda bir xil odamlar shu yerlarda ham turadi. Ha, ur ur. Sen bilan nimaga team bo'laman yo'qale. Ketdi, ketdi, ketdi. Ilgari jang bo'lyapti. Men shu yerda kutib o'tiribman. Ke, bronke. Ke, davay. Ke, qiladigan ke, bir kabi. Ma, suka, ma, ma, ma. Ma, ma, ol. Trapkaga qolmayapman. Haliya chiqib oldim do'stlar. Hozir qolmaganda men o'lib ketarmidim. Ketdi, davay, davay, davay. Davay. Davay, endi shu yerlarda yuramiz. PvP qilishni kutib. Hozir PvP qilamiz. Ke, PvP qilasan, ke, ke. U trapka bo'ldi, trapka, trapka urish kerak. Ma, suka, bля. Uning ko'rmas odam pizza o'ynaydi ekan. Ne pichoq qotyapti, bля. Ketdi, davay, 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 davay. Davay, sal videoni ko'rayda. Spaslar low pass o'rnatilgan. Nima bo'la, bunchalik o'ynab ketyapti. Telefonim qotyapti. Telefonni yangilamasam bo'lmaydi, do'stlar. Ke, PvP qiladiganing ke. Ke, PvP qilasanmi? Yo'q, ke, team bo'laylik, team. Ha, team bo'ldi men bilan. Ketdi, kagaman seni bila, ma ke. Ilov turganda trapka qilib olmasmikan? Trapka qilib olishga qoldi. Yo, yo, bila. Yo. Qoch, qoch, qoch. Nima bo'la, oltin olmasang ololmayapsan, ey, bila. Ya, hozir o'lib qolaman-ku, bila. Iloyim, temirli odam yaxshi ham kelding, tira. Malades. O, tataymam ham ishlayapti, qo'lim dirdirab boryapti do'stlar. Yap, tvayman. Bila, shu shunday qilib qo'ymasam olma ushlanmayapti do'stlar. Bir planshet bo'lganda mazza o'ynardim, ey, bila. Davay. Endi buni tataymam yo'q, tinchgina mayn qilsam bo'larki do'stlar. Ketdim bu yerdan qilichimni tashlab maynga boraman, mayn. Maynda zo'r narsalar ko'p bo'ladi-da o'zi ham. Ketdi bo'lmasa kirkamni olib olay. Mana mening zo'rgina kirkacham. Buni nizratli asaqlarim bashi sinib qolgan do'stlar. Mana kirkam. Bulldozer bir, lekin yasasha bo'ladi, yasash. Va warp mine deb yozamiz hozir. Warp, warp mine. Va teleportatsiya. Ha. Va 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 bo'ldi. Teleportatsiya bo'ldi. Va hali yangilanishiga anchagina bor ekan. 6 FPS ko'taryapti. Oh, muncha kam FPS yangi telefon olmasam juda ham bo'lmaydi. Mapala fancy bu fast bo'lish kerak bu. Bo'ldi, to'g'rilandi. Va endi aynalib yuramiz. Va 15, 11 yaxshi FPS ko'taradi bola. Yangi telefon olsam, nasib bo'lsa, yangi videolarda shu yangi telefonimda olib boshlayman. Va tez mayn yangilansa ekan. Va inventarimni to'g'rilab olay. Netherite qilib olay, undan ko'ra netherite kerak menga, netherite. Chiqmadi bila. O'zim yasayman. Shunday craft shundaymidi yo boshqachamidi? Unday emas ekan. Boshqacha emas, menejaga nez txni yozsak chiqsa kerak. Yalla chiqdi mana qo'ydi. Va craft mana bunday ekani, ya shuni bilmay o'tiribman. Va ikkita oldik. Mana endi shu kalla poshshani mana qilib olay-da men. Tuzatda yaxshi bo'lar. Qochinglar ey. Men juda ham zo'r odamman. Daraja yetmay qoladi. Shunday payti bor-ku. Va kiyib olamiz. Endi mayn qilsak zo'r bo'ladi. Mayndan foyda. Nimadan foyda? Mayndan foyda. Va давай inventarni yasa olamiz. Siz inventarni yaxshilab olsangiz yaxshi bo'ladi do'stlar. Hamma narsamni solib olaman, inventarimni tuzaman. Va ozgina qoldi inventarimni tayyorlashimga. Va bu yog'iga ko'mirni qilib yoki temirlarni qilib olamiz. Bo'ldi. Endi faqatgina shunchaki kutib tursak bo'ldi va aynalamiz. Aynalmasdan to'ymaymiz va aynal brat. Va necha sekund qolibdi? Ko'rinmayapti. Sal-sal shunday kutib o'tirish kerak. Vaqti invis 200 ga. Nima kerak 200 ga ayniz. Va necha minut qolibdi? 31 sekund. Sal-sal pastlarga men pastdan kovlashni yaxshi ko'raman. Shu zo'r bo'ladi do'stlar. Va endi menda bulldozer 1, Essential 5, shunday sehrlar. Smelting degan sehr rudalarda pishirib tushiradi. Va Fortuna 3, Unbreaking 3, Essential 5, Bulldozer 1. Smelting 1 va tayyor ketdi. Mayan. Mazada mayn qilishni yaxshi ko'raman do'stlar. Kimga mayn qilish yoqsa, videoga like va obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu shu oyning oxirigacha 500 talar bo'lishimiz kerak do'stlar. 500 ta bo'lishimizga bir ozginagina emas, juda ham ko'p bor do'stlar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lsangiz bizda ham shunchalik ko'p videolar chiqadi. Shunchalik ko'p video yasashga harakat qilaman va mayda hamma terib ketdi. Loot bu hammaning oldidan narsalarni olib ketmasak bizga hech narsa qolmaydi do'stlar. Va hamma narsani qaziymiz, qaziymiz. Qazish kerak, qazish. Va chiqamiz. Mana o'rtalarda ko'p joy bo'lsa, u mana ko'p joy shu joylardan ham qilsa bo'ladi. Tushib ketdim. Va buni Obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Va biz mayda yana kutib o'tiraveramiz. Nezerayt yasasak bo'ladi do'stlar endi. Bunday va oltinni olamiz va yasaymiz. Va nezerayt tayyor. Yana bitta nezerayt yasashga boshladik. La. Va yana zerik bitta bor-ku do'stlar. Bu yerda ham bitta nezeraytim bor do'stlar. Mana endi solib qo'yaylik, nima kerak hozir. Va ketdi. Hamma narsani sotishim kerak. Narsam endi sotaman. Lezrutim ham ko'payib ketgan, juda ham ko'p lezrutim bor. Va aylanamiz. Aylanamiz, aylanamiz. Aylanib to'ymaymiz. Qachon mayn bo'larkan? Do'stlar, shu joyda kanalga obuna bo'lmasangiz bo'lmaydi do'stlar. Qancha marta sizlarga takrorlay, kanalga obuna va like bosib qo'ying. Keyin kim shunda masalan keyingi vibe'da kim menga obuna bo'lib like bosgan bo'lsa, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib o'zinikini aytadi. Men shu odamga men buldozer 2 kirkasini sovg'a qilaman. Do'stlar, aldayotganim yo'q. Faqat prosta kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Sizdan faqat shu ketadi. Orzu shuni like va obunani bosing va jinglatib qo'ying, bo'ldi. Men shunga 2 ta obuna bo'laman, 2 ta obunachi shuni jinglataman, 3 tama o'zinikini aytadi. Shunga buldozer 2 kirkasini berib yuboraman do'stlar. Va aylanamiz. No, bratanam o'tiribdi. Va xayr do'stlar. Yana keyin bo'pti.